Hammaga assalomu alaykum, kanalimiz obunachilari. Mana bugungi videomizda sizlarga joy o'rin sotiladigan adres Toza aeroportda. Adres Turda, Turdan kelasizlar. Buyog'ida mol bozor, mol bozordan kirib 500 metrda yurasizlar ichkariga. Maktab детсад yaqin. Bu yerdan bir mol bozordan 500 metrday ichkari kirib kelasizlar. Joy o'rin shu hozir yo'l tushib turgan yerda bu ikki etaj joydan bu yoqqa 16 metr, bu yoqqa 50 metr. 8 sotik yer ekan. 4 sotikdan ikki joy solsa bo'ladi. Ikki угловой joy tushadi bu yerga. Bu yog'i ko'cha tarafi. Bu yerdan ulkan yo'l tushadi deydi. Joy o'rinda ko'tarish shart emas. Bahasi 60 million ekan. Kelishiladi. Telefon etib gaplashaverasizlar. Telefon nomerlarini yozib qo'yib. Kanalimizga obuna bo'lib qo'yinglar. Men sizlarga shunday foydali videolardan video chiqarib turaman.